Hop, hürmetli izleyiciler, nabata kaçalımız yasayamız, demek bürt maçımız, bürt masasası da maçta iki tarafı da satıl koyuş imkaniyatı bu söndüb etkendiler. Demek biz bu bürt maçı maçın ek oruçta yeçim topdik. Demek nabata kaçalımız maç koruçta tayyor boldu. Hop, kaçalımız koruçtup siz iki tarafı da demek kanat sıfat temirler koyup verdik. Sebabı demek kaçol ısırılgıdan yana da önemli faydalanış. Yani şu kanatlar üstü de demek faydalı maksadda demek su istişimi belki başka bir halatlarda demek ısırılgıdan faydalanış maksadda koyuldu. Demek kaçolumuzda ölçemler hakkında kısaca malumat bir ötsek. Kaçolumuz ananavi yasal işte tarzda yasaldı. Demek 30 hop balandligi demek balandligi 49 santimetr demek oyollar balandligi 5 santimetr demek kaçalımızda 89 diametrga ega bo'lgan dimoxod truba o'rnatildi. Demek dimoxod turbamız qalinligi 2.1 mm qalinligi ega. Demek buyurtmachilarimizni buyurtmasiga asosan demek elektrokotel xususiyatini ham qo'shib beramiz kotellarimizga. Bu xususiyat hamma kotellarimizda saqlanadi. Demek buyurtma berganlarga atayin mana shunday qo'yib beramiz ikkita mufta. Demek bu holatda hozir mana ko'rib turibsiz, fen qo'yish imkoniyatiga egamiz kotelimizga. Demek 33.5 santimetr chuqurlikka ega bo'lgan ikkita tayin uchun demek maxsus joy qoldirilgan. Xo'sh, tent qo'yilmagan holatda mana shunday zaglushkalarimiz bo'ladi. Zaglushkalarni yopib qo'ygan holatda aytaylik, tentga ehtiyoj bo'lmasa, keyinchalik rejada bo'lsa, demak, vaqtincha mana shunday yopib qo'ygan holatda ishlatish imkoniyatiga egasiz. Mana shunday ko'rinishda xolos tentimizni o'rni yopiladi. Demak, eshikchalarimiz ham o'zimizga uslubda yasaldi doimgidek. Demak, yuqoriga ochiladi. Xo'p, eshiklari og'zi o'lchami? Demak, 20 santimetrga. Demak, 20 santimetrga. Xo'sh, 11.5 santimetr kenglikka, balandlikka ega. Xo'p, eshikchalarimiz ochilib yopilishi mana shunday ko'rinishda. Demak, olov yonish uchun havo mana shu joydan kiradi, ya'ni garelkamiz uchun gaz tarmog'i ham shu joydan kiradi va atrofdan havo kirish uchun yetarli joy qoladi. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi kachalimiz aynan mana shunday ko'rinishda shakllandi. Demak, bu joyda svarka qilib yopmadik, sababi hozir o'rnatish uchun demak yo'l olamiz. Joyda buyurtmachimizni yana talablarga qarab ustiga raketa kotel o'rnatib berish ehtimolimiz bor. Shu sabab bu joyni svarka qilganimiz yo'q. Hurmatli kuzatuvchilar, kotellarimiz mana shu ko'rinishda tayyor bo'lmoqda. Navbatdagi kotelimiz mana shunday ko'rinishdagi to'rt xonali namunali uyga qo'yiladi. Demak, mana shu ko'rinishdagi namunali uylar, demak, o'ylaymizki, respublikamiz bo'yicha hammasi bir xil qurilgan. So'ragan obunachilarimiz bordi. Mana shunday xonadonlarga kichkina kotellarimizni qo'yib bermoqdamiz. Demak, mana kotelimiz o'z manziliga yetib keldi. Demak, mana shu xonadonda mana bu kichkina kotelimiz o'rniga qo'yamiz. Demak, kotelni muammosi ichki trubkalar yorilib ketgan. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, mana kotellarimiz mana shunday ko'rinishda turibdi. Zamena olib keldik o'rniga. Bu kotelimiz mana muddat vaqti ichida ishlagan. Xo'p, ichida suv to'kildi. Demak, ichki ko'rinishini qarang, mana shunday muammo bo'lganligi sababli demak kotelimizni almashtiryapmiz. Shu holatda kotel ishlab turgan, shu holatgacha ham ichida suv aylangan, demak aylanish bo'lib turgan. Mana shunday ko'rinishga kelgan kotelimiz
sababi mana ko'rib turibsiz 15 diametrdagi trubkalar qo'yilgan, demakki bu trubkalar nakib bilan to'lgan va buni oqibatida ko'rib turgan holat yuzaga kelgan. Demak, bizning holatimizda esa mana kotelimizni ichiga, demak. Xo'p, mana 25 diametrdagi trubalar qo'yiladi. Aynan shu holatni oldini olish uchun. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli ustalar, demak, mana shunday holatni ham e'tiborga olib qo'yasiz. Demak, mana shunday ko'rinishda ishimizni davom ettirmoqdamiz. Xo'p, mana kotelimizga raketa kotel o'rnatayapmiz, ya'ni demak, quvvatini oshirish maqsadida mana joyini svarkalamasdan olib kelgandik. Mana ko'rib turibsiz, kichkina bolgarka yordamida kesib oldik va hozir 89 diametrlik turbamizga, demak, yana turba o'ylaymiz. Uni ustidan demak, kattaroq diametrdagi turba kiydiriladi va u ham svarka bo'ladi. Shunday ko'rinishda kotelimizga raketa kotel qo'shiladi. Maqsad kotel quvvatini oshirish. Mana shunday ko'rinishdagi halqani kesib oldik. Demak, ko'rib turibsiz, dimoqat atrofida. Xo'p, mana shunday kenglikda demak, suv chiqib ketish uchun kenglik hosil bo'ldi. Demak, turbamiz atrofidan endi suv ko'tarilib boradi va dimoqot issiqligini ham o'zida saqlagan holda ancha joygacha chiqib boradi. Podacha vazifasini bajaradi. Mana demak, kotelimizga mana 89 li turbamizni svarkalab oldik. Dimoqotimizni mana shunday ko'rinishda demak, svarka hosil bo'ldi. Xo'p. Endi yaxshilab svarkalab olganimizdan keyin uzoqdan ko'rinishi. Mana 2 metr balandlikda bu dimoqotimizning razmeri 89 mm diametrga ega. 2.10 o'lchamda oldik. Demak, uni ustiga mana 114 mm diametrga ega bo'lgan turbamizni kiydirib svarka qilamiz. Demak, qalinligi 2.1 senka. Demak, dimoqotimizning qalinligi esa demak 1 mm undan oshiqroq. Demak, qo'l ostida bo'lgani uchun demak, aynan shu turbani qo'yapmiz. Qani issiqligi qanday bo'ladi? Xo'p, mana kotelimiz mana shu ko'rinishda tayyor bo'ldi. Demak, mana raketa kotelimizni yasab o'rnatdik oddiy kotelimiz ustiga. Demak, 89 mm diametrdagi turbamizga 114 mm diametrdagi turbamizni kiydirib, ustini zaglushka qildik. Demak, endi kotelimizdan mana bu issiqlik chiqadi. Dimoqot orasidan ketadigan issiqlikni ham foydali yo'naltirdik. Demak, podachamiz mana shu dimoqot atrofidan aylanib chiqib boradida, demak, yuqoridan yana tizimga qo'shib ulaveramiz. Mana shu ko'rinishda kotel tayyor bo'ladi. Mana shu kotel dvavadnom, ya'ni oddiy kotel ustiga raketa kotel qo'yish uslubi deyiladi. Xo'p, kotelimiz mana shu ko'rinishda joy egalladi. Demak, mana raketa kotel bo'ldi. Yuqorida mana shu joyga chiqib keladi, u taraf podachaga chiqib ketadi. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, mana shu ko'rinishda kotelni o'rnatsangiz, demak, quvvat oshadi. Bu yo'llar aytib o'tganimdek, issiqlik saqlanish uchun satilda suv qo'yish mumkin. Akamizning chorvalari bu, chorva uchun maxsus shunaqa joy qo'ydirib yasattirdilar. Xo'p, do'stlar, shu bilan videomiz yakunlanadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.